Qadrli do'stlar, merosga yaqin joyda 4 qavatli uyda ikkinchi qavati, 2 xona угловой. Podyezddan kirganda mana koridor shunaqa qilib polni nima qilishgan. Ayollar tayyor laminat ekan. Tualet, hammom polni kafel mana. Bu tomonda oshxona. Aynalar akfa. Gaz, svet, suvlarda umuman muammo yo'q. Devor polni kafel qilingan. Lekin rayon yaxshi. Yo'lni bo'yida azizlar. Gaz, svet, suvdan muammo yo'q. 1 million 600 mingdan ijarachilar bor ekan. Pul baylab qo'yaman deganlar bo'lsa, tayyor ijarachisi bilan. Bu zal qismi. Ba'da balkoni bor chiqqanda. Balkon. Spaniyaga kirish eshigi ham akfa ekan. Ayniga Aqua Plus. To'g'rida shkaf qilingan, buni olib tashlasa bo'laveradi. Pullari kelishilgan holatda gaz, svet, suv, maktab, bog'cha, magazin, odamga nima kerak bo'lsa hamma yo'q bor.